Ya Mulikul Mulk Zuljalali val ikrom zikrini etib obzor qilaman. Bugun obzorimizning 17-kuni. Albatta, mana shu endi narsa kiydirsam ham shu zikr etib obzor qilaman, kiydiraman. Nima qilsam ham endi bu zikrni o'zimga odat qilaman. Nimagaki shu zikrni qaytarishni boshladim, menda ujalarimda baraka bo'lyapti. O'zimda o'zgarish sezyapman. Energiyam kelyapti, qaytyapti. Energiyam bahorga, ko'pchilikning energiyasi yo'qolgan. Hozir shunaqa chiroyli xalatimizni obzor qilamiz. Savdo qilish deganda bilasizmi nimani tushunaman? Klientlarning roziligini, rozi bo'ling, bergan pulimga men ham roziman degan gapini tushunaman. Arzon narx uchun kelgan klientda vafo bo'lmaydi deyishadi. O'zi inson zotida vafo bormi? Xo'p, arzonmi, qimmatmi? Rizq Allohdan. Necha pul sotishimiz, qanaqa qilishimiz rizq Allohdan. Biza misol shu narsani 160 ming sotsam bo'ladi. Lekin ayollarimizni o'ylagan holda 99 mingdan qilib bermoqchiman. Nimaga? Uyda o'tirgan hamma ayollarni ham o'ziga orttirib ola olmaydi. Hamma ham baribir bolasiga olgisi keladi. Xuddi men kabi pinvarlarimiz ham frantsuzski gipyurda qizlarjonlar yenglarini ko'ryapsizlar o'zinglar, keng ishlangan. Mana turishlari juda ham akkuratmi. Mana troyka qizlarjonlar bu lifchiga mersi shunaqa xalati bo'ladi. Ko'rasizlar? Fash akkuratni narsa. Xitoyda ishlab chiqarilgan razmerlari S, M, L, XL razmerda. Standart qizlar, ya'ni shu razmerlarimizga keladi. Bu gipyurimizda cho'ziluvchan bo'lgani uchun sog' bo'lasizlar. Xudo xolasa, bugungi 17-obzorimiz tugadi.